Assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Biz hozir Oltiariq tumani Bo'rg'onli qishlog'idamiz va bugun Saodatxon hoji onamizni yo'qlab kelganmiz. Onalarni xursand qilish uchun tug'ilgan kun bo'lish shart emas. Shunchaki hayit bayrami arafasida yaxshi kunlarni yo'qlab tashrif buyurdik. Onajonimizni davramizda chiroyli qo'shiqlar bilan kutib olamiz. Chiroyli dekoratsiyalarimiz, bu kattasi, multfilm qahramonlari va har xil turdagi bezaklarimiz bor. Siz ham mana shu xizmatlardan foydalanish uchun pastdagi raqamlarga muloqotga chiqishingiz mumkin. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz onajonlar. G'amlar yuragimda kurtak otganda, omadim quyoshi nogoh botganda. G'amlar yuragimda kurtak otganda, omadim quyoshi nogoh botganda. Eng yaqin do'stlarim meni sotganda, onajon bir to'yib yig'lagim keldi. Eng yaqin do'stlarim meni sotganda, onajon bir to'yib yig'lagim keldi. Onajonim mehribonim, bag'ringizga bosh qo'yib yig'lagim keldi. Mana Bo'rg'onli qishlog'ida eng yosh ulug' onalar qatorida sizni oqtarib topdik. Baxtli kuningiz muborak bo'lsin. Hozir mana o'g'lingiz bilan gaplashib turib, Allohning uyini ziyorat qilib kelibsizlar. Mana o'g'lingiz ko'tarib o'shalarga olib boribdi. Eng baxtli farzandlar qatoriga aylanibdi. Siz haqingizda ancha gaplashdik. Onamiz sabrli ona, matonatli, oqko'ngil, mehnatkash ona deb. Mehnat qildik, cholim bilan mehnat. Kechasi kunduzi mehnat qilib, 7 ta balani katta qildik. Hammasini uylab, joylab, evaralarni ko'rdik. Xudoga shukr, shukr. Mana 2 marta Xudoning joyini ko'rib keldim. Xudoga shukr. Kechasi kunduzi Xudoga nola qilib, Xudoga shukr qilaman. Ilohim, rizq berganingga shukr, noza ne'mat berganingga shukr. Shu kunlarga yetkazingga shukr. Umr berganingga shukr qilaman kechasi kunduzi. Xudoga shukr. Hoji ona, sizlar ham sog' salomat yuringlar, manda qolinglar. umr yo'ldoshingiz bilan necha yil turmush qurgansiz? Man 54-yil kelganman. Kelin bo'lib. Shu endi 70 yil ro'zg'or qildik. Turmush o'rtog'ingizni qaysi xislatlarini yaxshi ko'rardingiz? Alloh rahmat bersin. Yaxshi shopir edilar, yaxshi edilar. Endi yaxshi ko'radigan xislati bo'ladi-yu baribir. So'karmidi, nima qilarmidi degan ma'noda so'rashyapti. Qani qaysi Shu aytganimda qilardi, pulni mana qo'limga olib kelib berardilar. Ana shu 1 so'm topsalar, men nima qilsam qilardim. 7 ta balani hammasini uylab, joylab 8 ta kelin oldim. 2 ta qiz, 5 ta o'g'il, 2tasini uylab, ana shuna qilib. Xudoga shukr. Ha, yaxshi. Ilohim. Shu farzandlarni katta qilish davrida ancha qiyinchiliklar bo'lgan. Chunki biz hozir mana ko'rib turibsiz, hamma tinch zamonda yashayapmiz. Qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan? Juda ham qiyinchilik bilan katta qilganmiz. Tala, kechasi kunduzi talada ishladik. Hech bu cholaman kechasi kunduzi mashina haydab, shopir bo'lib yurardilar. Men kechasi kunduzi yarim kechada kelib, xamir qilib, kir yuvib, ularni 7 ta balani men katta qilib, azob bilan mana Xudoga shukr,
nimasini ko'rdim. Rohatni ko'ryapsiz. Ko'rdim. Endi mana bizni ko'rib turganlarga, yangi oila qurganlarga baxtli yashashni, baxtli bo'lishni siri nimada? Siz baxtli yashaganman deyapsiz-a? Baxtli yashashni siri nimada, ona? Endi mehnat, nima bilan, ahlik bilan nima qilish kerak, doim Xudoni nimangizga olib, Xudoga nola qilsangiz hammasi bo'laveradi. Bu 4-o'g'limni o'tiraman. Qolganlari ham shu yaqin atrofda? Mana shu yerda, mana hammasi shu yerda. Ikkita qizim bor. Yaxshi. Bugun endi Xudo xolasa nabiralarni duo qilish bilan, farzandlarni duo to'g'rida, xonadon to'g'rida. Ilohim, ular ham sog' salomat yuringlar, ilohim. Hech kamlikni ko'rmanglar. Men doqa nevaralarni ko'rib, meni yelimga yetinglar. Ilohim zamonalar tinch bo'lsin. Ilohim, Xudoyo Xudovando shu yillarga, shu oylarga, shu kunlarga hammalaring sog' salomat yetinglar. Mana shu katta kunlarga, mana Xudoga shukr. Ko'p narsalarni eslamayapti. Meni onam yetim o'sgan onani ammani qo'lida katta bo'lgan. Hammalari o'sha paytda urushda yetim katta bo'lganman. Otam urush vaqtida nimaga ketgan? Frontga. Frontga kelib kelmadi. Mana bu yoshgina. Otangizni ko'rganmisiz? Sal-pal bilaman xolos. Onangizni-chi? Onamni ham sal-pal bilaman men. Necha yoshingizda qolgansiz ulardan? Endi 6-7da o'dimda men buvim yuraklari og'rib, nima bo'lib qolgan, o'lib qolgan. Ne amma mana uylab joylab katta qilib, shunaqa qilib. Keyin otaga to'yganimiz yo'q, apa ukani ko'rganimiz yo'q. Ammani qo'lida katta bo'lib, raso azoblarni tortib, tag'in mana mehnat mashaqqat bilan shuga yetdik, Xudoga shukr. Keyin qariganlarga ham o'sha ammalarni shunaqa qarashgan, biz eslaymiz. Yaqin qanchalarda bo'ldilar, men bundaqa qara, meni duo qilibdilar. Mana Xudoga shukr. Shuncha nimaga yuribman, Xudo. Farzandlar tez-tez xabar olib turadi. Farzandlardan rozimisiz? Roziman. Mana bitta shu olib bordi. Men hammasi olib borgandaqa roziman. Roziman. Men bolalarimni meni nimamdan chiqadi-yu. 10 yil oldin borganlarida ko'ngli to'lmay, qilgan o'sha ichimda saqlab borardim men. Bir kulib kelar. Cholim borib keldilar, keyin menga undaqa ochiritida unda. Men 9 yildan navbat keldi. 82da inen bordim. Borib keldim. 10 yil deganda tag'in bordim. Bu o'g'lim olib boraman deb turib oldi. Bordim, Xudoga shukr. Endi shu o'rinda bitta narsani esimga tushdi. Bu nimalaringga tushadimi yo'qmi, undan joizmi yo'qmi bilmayman, lekin qarang, rivoyatlar bor ekan. Bir ota qariganda onasiga pul so'rar ekan, pul kerak desa, o'g'li qancha der ekan. Qancha deb so'rar ekan, shuncha desa shuncha berar ekan. Keyingisida ancha o'tgandan keyin yana pul kerak. Pensiyasi oz ekan, keyingi yana 1-2 oylardan keyin yana pul kerak. O'g'lim pul kerak desa, bitta keyingisiga bor pulni berar ekan, cho'ntagida bor pulni. Har safar shunaqa qilar ekan. Haligi so'rab berar ekan. Hozir ona o'tib ketgan ekan, o'sha birinchi so'rab nech pul degan o'g'lini puli hisobi bor ekan. Narigisini hisobi yo'q ekan. Allohning qudratini qarang, haligi ayamagan. Alloh qiladi. Bu bilan nima demoqchiman? Alloh qiladi. Xudo qiladi. Albatta buni Xudo bino qilgan. Hammasini ko'rasiz ekan. Hayotda ko'p ko'rdim. Men ham 60 ga kirdim, Xudoga shukr. Tinch o'g'lim. Ajrini ko'rasiz ekan. Onalarni, otalarni doimo e'tirof qilish kerak, ularni nima deydi, avaylash kerak. Siz baxtlisiz, chunki mana shunaqa ulug' yoshga kirgan onangiz bor. Mana bizni ko'rib turgan farzandlaringiz bir nima degan bo'lasiz?
farzandlaringizga. Biz ko'rib turgan farzandlaringiz safarda ko'rib turganlar bor ekan. Farzandlarga Safarda ko'rib turgani ham bor ekan. Ha. hammalarni niyatingizni tilab qo'ying. Ilohim, ha. Ilohim salomat bo'lsin, ilohim hech qanday ko'rmasin, ilohim baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, o'z dalidan ko'payib, mandaqa nevaralarni ko'rib, jannat makon bilib ilohim yursin. Xudoyo xudovand opa-kopa. Rossiyada o'g'lingiz bizni mana shu yerga kelishimizga yuborgan. Nima degan bo'lasiz? U ko'rib turibdi. Ismi nima? Sidiqjon. Ha. O'sha sizni sog'ingan bizni hozir Rossiyada ko'rib turibdi. Ana. Ha. Ilohim tanijoni sog' bo'lsin, ilohim. Yo'llari bexator bo'lsin. Ilohim sog' ketdimi salomat, tag'in uyga kulib sog' salomat kelsin, ilohim bexatar. Qachon kelsin? Tanijoni sog'. Ilohim hozir kelsa ham sog'indim. Sog'indim, har kuni gapiradi. Aytdi. Menga ham telefonda gaplashganimda onam aytayapti, so'kiyapti meni, o'lganimda kelasanmi deyapti, deb so'kiyapti dedi onam dedi. Ha. Hozir ko'rgis kelyapti-da. Ha, voy. Mana sog'inibdi, darrov yo'lga chiqib olavering. Endi u kenja o'g'limda. Ha. Kenjasi. Kenjasi boshqacha bo'ladi, sog'inasiz. O'zini otalarini ismini qo'ygan. Otamni ismini qo'yganman. Ko'rgis kelyapti? Ko'rgis kelyapti rosa. Qarsigilar bo'lsin. Ko'rgim keladi. Bolalarimni ko'rgim keladi. Ikkita, uchta o'g'il ularga yo'lda qarab, eshikda qarab o'tiraveraman. Har kuni bir marta kelinglar, qizlarga aytaman. Endi qarichilik ham qiynaladi. Tanijoningiz sog' bo'lsin, o'g'lijonim. Meni elchi qilib jo'natdi, xudo xolasa. Ilohim, mandaqa ilohim, yuzga kiring ilohim. Ajoningizga Qarsigilar bo'lsin. Ana, tanigan yo'q. Ana, tanigan yo'q desa. Ha, gullarni olib, taningchi. Kim bu? Tanimayapsizmi? Voy, eli. Kimni so'rayapsiz? Hozir kelsa ham mayli deb. Sidiqjonmisizmi? Kelib qoldimi? Sizni duolaringiz mana ijobat bo'ldi-da. Ana. Har kuni duo qilaman, yo'sinlarni o'qib, taboralarni o'qib, ammani o'qib. Shu ilohim sog' ketdimi, salomat, shu kulib, shu uyga kirib kelsin. Ana shunaqa diyovraman. Ilohim ahli nima bo'lsin, falon bo'lsin, chinon bo'lsin. Maza qildingizmi xola? Mana kulib kirib kelsin deb niyat qilgan ekansiz, duo qilgan ekansiz. Mana xudo xolasa chiroyli gullar bilan kirib kelib keldi. 10 martadan aytaman shuni. Ilohim sog' ketdimi, salomat, shu kulib eshikdan kirib kelsin. Duo ham juda nima ekan. Ha, duoni mana natijasi.
Yo'sinda o'qib, men shunani nima qilaman, hammasini duo qilaman. Hammasini duo qilaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim. Bizni ko'rib turganlar mana hozir eng baxtli lahzalarga guvoh bo'lyapsizlar. Ona bolani uchrashtirdik. O'zi akam u kecha kelgan, bugun ko'rsatuv qilib, chiroyli qilib sizni zo'rg'a sabri chidab turdi. Tezroq boshlaylar. Kun o'tmayapti, soat o'tmayapti. Mana endi xudo xolasa. Sizni xursand qilaylik dedik. Kayfiyatingiz ko'tarilgandir. Ha? Rahmat o'g'lijonim, rahmat. Endi qo'yib yubormang endi. Rahmat. Kelganlaringga rahmat. Juda sog'ingan ekansiz-a? O'nta bo'lsa, boshqa 40 ta bo'lsa, qilig'i. Sog'inaman-da. Onadan so'rashgan ekan, qaysi farzandingizni ko'proq yaxshi ko'rasiz-a? Katta bo'lguncha kichkinasini, safardan kelguncha safardagisini, tuzalguncha bemorini, o'lgunimcha hammasini yaxshi ko'raman degan ekan. Endi mana bu bizni ko'rib turganlar, safarda ko'rib turibdi, tumanimizning turli joylarida ko'rib turibdi, nabiralar, farzandlar. Bugun endi hamma yig'lardi-yu, biz kutilmagan sovg'a qilaylik sizga dedik. Bugungi bayramga, bugungi mana shu chiroyli bir ko'rsatuvimizga kela olmagan hamma nabiralaringizni, farzandlaringizni, kuyov kelinlarni bir duo qiling. Ilohim, Xudovando hammasi ilohim qo'sha qarasin, o'zlaridan ko'paysin. Nevara evaralarning baxtli bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, hech kamligini ko'rmasin, hammasi arqamdan qolsin. Xudovando. Ilohim sizdan sog' salomat yuring, ilohim yuzga kiring, mandaqa ilohim. Kunlarni ko'ring ilohim. Ilohim. Sizdek aka bir Kozim onangizga bir necha yil shu safarda yurgan bo'lsak ham, mana shu lahzalarda mana safardan topolmagan narsalar bor-da. Mana shu narsani 1000 yil safarda yursam bunaqa nima hayotda topolgan bunaqa narsani. Buni otamiz o'tib ketishdi, hozir bitta nimalarga zorimiz. Shu bilan aytmoqchimanki, ilohim onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Ular dunyo turishsin. Hammamizni baxtimizga ilohim doim tinch bo'lsinlar. Zero aytishadi-ku, jannat onalar oyog'i ostindadir. Arqamdan qolsin, hammasi arqamdan qolsin, arqamdan qolinglar ilohim. Endi bugun ilohim hech kamligini ko'rmanglar ilohim. Xudoyo, Alloh. Voy, sizdan olib kelibsizlar. Rahmat. hayitga hayitli qilib olib keldik-da. Sizdan ham ko'proq sog'inib tug'ilasiz. Endi bir ona bola davraga taklif qilsak, qani bir bayram deb bo'lsa. Sen kabi qomati raso Farg'onada bittagina Sen kabi qomati raso Farg'onada bittagina Mani kabi qaddingga ado Farg'onada bittagina Oh mani kabi qaddingga ado Farg'onada bittagina Sen kabi diydori tabib Nozi shifo qayda yana Sen kabi diydori tabib Nozi shifo qayda yana Mani kabi dardi bedavo Farg'onada bittagina Mani kabi dardi bedavo Farg'onada bittagina Ko'rmang, hech joyingiz og'rimasin, hech kamlikni ko'rmay, arqamizdan qolinglar. Salomat bo'linglar. Rahmat.